Zahmatkash insonlar mehnati. Mashaqqat ortidagi rohat. Samarali harakat. Sershovqin shaharlardagi qaynoq hayot. Tartibni saqlovchi xodimlar o'z o'rnida. Band bo'lgan aholi borki, yo'lda yuradi. Yaxshiyamki erta tongdan yashil ulovlar doim yo'lda. Qanday ob-havo bo'lsa ham ular har doim yo'lovchilar bilan birga. Nima bo'lsa ham manfaatli harakatlar. 2021 yil 24 oktyabr. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi kuni. Unutmang, bu mas'uliyatli kunda sizning ham ovozingiz muhim ahamiyatga ega.